Assalomu alaykum, xayrli kun. Siz ozgina mablag' evaziga o'zingizga bir umrlik o'sib boruvchi, katta daromad qiluvchi biznes stol sotib olasiz va qilgan sarmoyangizni ikki qadamda chiqazib olib, kompaniyamizni bir tiyin sizni pulingiz qolmaydi. Qolgani o'sha o'sib boruvchi daromadli biznes faqat o'zingizga 100% sizni kissangizga, sizni bizga o'xshagan oddiy insonlar cho'ntagiga tushadigan proyekt bu. Proyektimiz уже 7 yildan beri ijtimoiy tarmoqlarda ishlanib kelyapti. Har yili internet politsiyachilar tomonidan avgust oyida проверка qilinadi. Litsenziyalangan, qonuniy loyiha, halol proyekt bu. Bizda 18 yoshdan 80 yoshgacha bo'lgan har qanday inson dunyoni har qaysi burchagida turib ishlashi mumkin. Agar sizga ham qiziq bo'lsa, profilimda ссылка m bor, o'ting, hammasini o'rgatamiz, noldan boshlab обучения larimiz bor. Sarmoyasini qilib registratsiyadan o'tganingizdan keyin avtomatически bepul ochiladi darsliklarimiz. Ungacha mehmonlar chati bor, qo'shib qo'yamiz, ko'rasiz, kuzatasiz. Erta ham har kuni muayyan bir soatda dars bo'ladi, uni ham ko'rib kuzatasiz. Marhamat, o'ting.